Chersdagi har doim kelsa, mana shu limon hissi maqtaysizda. Ozayotganda, lekin foyda, gap yo'q. Ne, давление ham tushiradi, aka. Tushiradi, umringiz uzoq bo'lsin. Nima balo, testosteronni ko'taryapsiz. To'g'risini ayting, yolg'on gapirmang. Kamerada turgan bo'lsa ham, качалка yoqdim. Ваш удар, aka. Har Удар. yili, bilasizmi, moch kichira, bo'yim bo'yim bo'lyotdi. Bu yil качалка ni trendga olib chiqmoqchiman. Gap yo'q, lekin bor-u, mazasi Unisi zo'r ham ekan. Unisi ham mayli, aka. Mana bu Qirg'izistonda ishlab chiqarilgan qimizli asal. Va Просто chi, buni ko'pchilik icholmayapti, topolmayapti, qayerdaligini bilmayapti. Dajar Rahimni taniysiz? Suprasida ham bor, o'zbegimda ham bor. Просто ichib, to'g'risini ayting, aka. Bismillah. Vau! So'ra. Aka, va реально. To'g'risini aytaman, sal narxi qimmat, chunki sifatli. Lekin bitta olib ichib ko'ringlar, Dajar Rahimni suprasiga borib ko'rsanglar ham bo'ladi. Voh, ichib qo'yaymi? Yana bormi? Обязательно, aka. Operatorgacha qarab turib. Ha, bo'pti, beramiz operatorga. Sanga. Uzating. Gap yo'q, asalli qimiz ham.